gideceğim. Assalomu alaykum aziz teletomoshabin do'stlar. Efirda sevimli kun ko'rsatuvi va siz bilan sevimli boshlovchilar. Hammaga salom. Bilasizmi, ertalab va kechqurun o'sha SMS kelishi, ya'ni yaxshi yotib tur, xayrli tong degan SMSlar kelishi miyadagi o'sha baxtga javob beruvchi bo'limlarni faollashtirar ekan. Demak, odam baxtli bo'lishni boshlaydi. To'g'ri so'zi bilan, o'zimizdan so'zmay aytganda, inson baxtni his etishni boshlaydi. Mana shu so'zlarni aytayotgan, qabul qilayotgan va yo'layotgan azizlar barchaga yaxshi kun tilaymiz. Xayrli kun. Albatta, assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Bugungi kunimiz hammamizniki har doimgidek tabassumdan boshlansa, albatta, kunimiz sevimli bo'ladi, xayrli bo'ladi, chiroyli bo'ladi, omadli bo'ladi. Hammasi bo'ladi. Lug'atingiz ancha to'lib qoldi. Ancha so'zni yig'lab qoldi. Oshxonada kim bor bizda bugun? O'sha baxt tabassumni yuqtiradigan yaxshi oshpaz bor. Nafaqat yaxshi taom, balki tabassum. Taomlari insonga tabassum keltiradigan. Azizjon Ahmedov bugun studiyamiz mehmoni. Assalomu alaykum. Zo'r chaldinglar mana shu joyda. Juda juda bad, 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 bad. Bo'lishi ham mumkin edi. Azizjon, qalaysiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz, Azizjon. Sog' bo'linglar. Kayfiyatingiz zo'rmi? Zo'r. Voy voy. Ertalabdan qizlarimiz ozaman deb yotibdi. Siz betta mana qanday makaronlarni ko'tarib kelibsiz-ku. Makaronni ham ikki xili bor, bilasizmi? Xili bor. Semirtiradigani bor va hech kim semirtirmaydigan. Nimaga Italiyada hech kim semiz emas, bilasizmi? Nimaga? Chunki juda ham ko'p pasta yeyishadi. Mana shunisi aynan o'sha semirtirmaydigan. Demak, siz bugun italyancha pasta qilib berasiz, biz tayyorlab berasiz. Vegetarian pastasi. Vegetarian pasta. Vegetarian pasta bugun maxsus Rano Alimov uchun. Ataylab Ranoni kuni ekan o'rtoq. Ataylab derdim. Ha, ataylar. Kech keldim bugun. Derdim. Lekin boshqacha qo'shiq aytamiz bugun. Bugun bugun qo'shiqlari zo'r bo'ladi. O'rtoqlar, bugun ko'rsatuvimiz zo'r bo'ladi. Demak, bugun ko'rsatuvimizda Pari, pari, deganini o'zida qanaqa oziqi, qanaqa kayfiyat. O'sha xalqni vakili o'zi asli o'sha o'zini san'atidan, o'zi negizidan boshlash kerak. Bilganimdan qolmaymanda baribir. Qoldingdan oqqan suvni qadri yo'q. Estradada xarajat ko'p, bilasiz. Koronavirus bo'lmasa yuramiz mana. Sochchi bo'lgani yaxshida. Qiz bola yo, qiz bola yo, qiz bola hay hay, qiz bola yo. Sen borsan bor, qiz bola yo. Ko'rdinglarmi qanaqa mehmonlar bo'ladi bugun ko'rsatuvimizda. Demak, joziba jamoasi tayyorlanamiz. Birinchi mehmonimiz xalqimizning sevimli san'atkori, el sevgan farzandi. Bizni hattoki saxovat va ko'mak onlayn konsert dasturimizda ham juda ham aktiv ishtirok etdilar va qo'shiqlari bilan barcha muxlislarini xursand qildilar. Ko'p gapirib o'tirmaymiz. Xalqimizning sevimli farzandi O'lmas Ollobergani. Marhamat. Kutaman ahdiga vafodor yurakdan asragan gapim bor kutaman kelmasay Yoldan yalnız utamam Kütemem Kelmesen Dünyadan yalnız utamam Olmaz olabilir yani Hoşçakalın. Assalamu aleyküm. Hoşçakalın. Assalamu aleyküm. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Doğrusu. Biz ham xursand bo'ldik. Siz bilan aytib bilasizmi, Samandarni har safar ko'rganimda qanaqadir o'zim juda ham bir erkin va qanaqadir
Nima siz zamoni? Qulay his qilasiz. Xuddi uyga kelganda, endi qarayam. Siz birga ishlaganmiz. O'sha aytayapman, hozir shuni aytib o'tmoqchiman. Ismi tushadi o'sha. Taxminan 2006-yilda birga ishlagan ekansizlar, shoumenlik. Iltimos, bitta o'shandan bo'lsin, bitta shoumenlikdan, bitta chiroyli bir qarshilab chiroyli tilaklar aytib qo'ying. Aziz sevimli TV'da, sevimli kun ko'rsatuvida siz bilan ko'rishib turganimizdan bahoyatda xursandmiz, xursandman. Ana, ana. Aziz seyir tamoşabillerimiz bilen yakışını bilseydi. Azgine koygen, azgine koygen. Koygen, azgine ha. 2006 yılıydı topa tora etersiz, 14 yıl boptu. Lekin 14 yıl içi de, 14 yıl içi deyem, lekin olmasa kem cüleyen salmağlı yakışı icat namunaları bilen halkımızı yine koyundan cevabı yaptılar. Kelin, bir yürekten bir sohbetleşemiz bugün. Bugün İtalyanca pasta tayarla beradılar biz gelken, Aziz Can. Vegetarianski. Vegetarianski pasta. Sağ olun. Endi hozir gap aytdi, yozdi, sabzavotlar deydigan. Albatta, kelinglar o'tiramiz. Marhaba, olmasa. Polis dard ko'rmasin Azizjon. Azizjon bopliydi, tamam. Marhaba. O'rtaga o'tiravering bemalol. Oho. Olmasa gap chiqyapsiz. Rahmat. Bilasizmi, sizga qarab juda ham havas qilyapman, to'g'ri aytsam. Juda ham havas qilyapman, chunki kichkinaligimdan eng katta orzularimdan biri bu jingalak bo'lishidir. Lekin sochim jingalak emas. Sizning sochingizga qarab hozir havas qilyapman. Bu o'zi shunaqa beriladigan sochda endi. Voy, men sizni hozir shunaqa qilib kelyapman, sizni poylasam. Har kun qiynalib qilasiz. Yo'q-e. Endi hazillashamiz. Hazillashamiz, tabiiyligi bilan. Lekin siz ham qolsangiz bo'ladi, hozir hamma narsani imkoniyati. Rivojlanib ketgan hozir. Lekin Xudodan berilgan shunaqa chiroyli sochlar bu boshqacha turadi. Bir xilla soch jingalak bo'lsa, to'g'rilashga harakat qiling. Albatta. Qizlarda aynan. Shunaqa bo'ladi. Oldingdan oqqan suvni qadri yo'q. Mayli. Qat'iy nazar soch ilhom beradi baribir. Sochingizni qo'shib ketgan. Sochi bo'lgani yaxshida. Bo'lmasa ekan, siz ijodlaringizda ko'p kuzatganmiz. Yoshlar bilan hamohang bo'lishga doim harakat qilasiz va zamonaviy kliplarda ham men o'ylardimki, masalan, aytaylik an'anaviy ijro bo'yicha, maqom yo'nalishi bo'yicha tahsil olgan inson estrada sohasida ishlashi qiyin bo'lsa kerak deb o'ylagan edim-da, chunki narigi toshlar, tosh og'ir ashularga o'rganib qoladi-yu odam baribir. Estrada unga nisbatan sal yengilroq, yelpir boshqacharoq o'tadi-da. Lekin sizda qanaqadir harbiy ashulangizda haqiqatda masalan Parizotda aytamizmi yoki kutamanni aytamizmi, tashrif vizit kartochkalari juda ham ko'p. Hitlar ko'p bo'ldi hozir. Tashrif. Demoqchimanki, estradada ham yaxshi ijod qila oldilar. Nimaga lekin oxirgi payt aka estrada tomoni nimagadir pauza bo'lib qoldi. Endi estradada xarajat ko'p bilasiz. Yashira bo'lmaydi. Yo'q, men endi hazil qilib gapiraman o'zi tegida haqiqatan. Lekin haqiqati borligini bilaman. Lekin yo'q, to'g'ri. Bilasizmi, men nima demoqchimanki, o'zi aslida ko'p gapirganman bu mavzuda. Aslida o'zi ijodkor o'sha xalqni xonandasi, masalan, o'sha xalqni bir vakili. Xonanda sifatida aytaman, muzikant, hali musiqachi, mashoq deymiz, haliga mutrib deymiz, boshqa deymiz, har xil taraflasa bo'ladi. Musiqachilarni o'zi aslida o'sha xalqni vakili, o'zi asli o'sha o'zini san'atidan, o'zi negizidan boshlashi kerak. Shundagina u ijod qilsa qanaqadir o'sha xalqona yoki xalqqa yoqadigan o'sha o'zini musiqasini poydevorida negizida agar ijod qilishni bilsa, uni yutug'i shunda bo'ladi. Men o'zimni misol qilayotganim yo'q. Umuman shunaqa bo'lishi kerak deyapman. Albatta. O'zini san'atini, o'zini maqomini, o'zini pardasini bilmagan musiqachi, o'sha xalqni sozandasi yoki xonandasi, menimcha uni o'ziga qanaqadir minus deymizmi, nima deymiz o'zbekchasiga? Manfiy taraflari bo'ladi, minus. Shunaqa deb o'ylayman. E'tibor kuchli bo'layapti bizning san'atimizga, bizning maqomimizga. Yurtboshimiz mana Shavkat Miromonovich o'zlari boshchiliklarida mana hozir hatto universitet adashmasam. Institut ham mana institut ochildi. Milliy san'at instituti barpo bo'layapti mana. Bu juda ham quvonarli. Bizni o'sha o'ylagan, tasavvur qilgan orzularimiz endi ro'yobga chiqyapti. Endi mana yoshlarimiz endi bundan keyingi ijodkorlar menimcha to'g'ri ijod qilsa kerak deb. Albatta. Mana hozir o'lmasa kerak orzularni eshitdingiz, a? Qaray qanaqa orzu, o'sha orzularimga yetyapman deb aytyapsiz. Xudoga shukr. Navbatdagi san'atkorimiz qaysi orzularga yetyaptilar, yetdilar. Menga bu ham qiziq. Juda ham shu har bir hozir qo'shiqlari hit darajasiga ko'tarilgan, juda ham zo'r ijod qilayotgan va eng muhimi qalbi toza insonlardan biri, juda qalbi toza, qalbi muhabbatga to'la.
insonlardan biri. Men yaxshi ko'raman shu san'atni. Xo'p, kim? Ismi nima? Bay bay bay. Ana, Rodrigo ko'rdinglarmi yana? Xo'sh, xo'sh. Ha, bilasizmi, ular keyin. Ya, bo'ldi endi. Sizlarni ayta qoling, qaysi harf? Bahrom Nazarov. Bahrom Nazarov studiyamiz mehmoni. Bahrom Nazarov ham albatta o'zimizni mumtoz an'anaviy ijrolarimiz yoki o'zbek milliy klassikasi deymizmi, bo'lmasa ekan yuqorida siz aytib o'tgandek. Haqiqatan hozir siz aytayotgan gaplaringiz san'atni fidoi odami uchun bu juda katta baxt, juda katta xursandchilik, yaxshi yangilikda. Bahromjon, xush kelibsiz. Xush vaqtingiz. Sizni ham bilamiz estradani boshlashdan avval siz albatta milliy o'zimizni mumtoz ashularimizni ham yaxshi o'rgangansiz va hozir ham ijro qilib turasiz. Samandar aka, juda ham qiziq sahifamiz bor hozir. Shuni o'tkazib yubormaylik deb eslatib qo'yapman hammamizga. Nima sahifam? Tongi motivatsiya. Marhamat. Marhamat. Koronavirus munosabati bilan aksariyat kishilar uydan chiqmasligi yoki masofaviy ishlashiga to'g'ri kelmoqda. Ish, o'qish yoki boshqa yumush bahona piyoda yurish yo'q. Sport zallari yopiq. Bunday vaziyatda vazn to'plash ehtimoli yuqori bo'ladi. Shularni inobatga olgan holda karantin vaqtida ortiqcha vazn to'plamaslik uchun nimalar qilinishi kerakligi haqidagi tavsiyalarni e'tiboringizga havola etamiz. Nonushta qilishni unutmang. Nonushtani o'zing qil. Tushlikni do'sting bilan bo'lish. Kechki ovqatni dushmaningga ber degan gap bor. Va bu bejiz emas. Nonushta sizga kundalik energiya manbai bo'ladi. Ertalab foydali, mazali va to'yimli nonushta iste'mol qilgan kishi kun bo'yi lohas bo'lmasdan ishlarini bilib-bilib bitiradi. Aksincha bo'lsa, kun tartibi buzilib, tushlikda ortiqcha ovqatlanish va hazm qilishga qiynalishi mumkin. Nonushta uchun iloji boricha foydali taom iste'mol qilish, xususan sutli mahsulotlar, quymoq va mevalar yeyish tavsiya qilinadi. Ko'p suv iching. Qorningiz ochgandek tuyulaveradimi? Bunday vaqtda bir stakan suv ichib ko'ring. Chunki chanqoq ochlik hissidek tuyulishi mumkin. Ayniqsa salavval ovqatlangan bo'lsangiz, bu aniq ochlik emas, chanqash. Ularni adashtirmasdan suv ichib ko'ring. Shunda ham bo'lmasa, sabzavot yoki mevalar iste'mol qiling. Uyingizni tartibga keltiring. Ishonchimiz komilki, sport bilan shug'ullanishga har doim ham vaqt topavermaysiz. Qolaversa, uy sharoitida sport bilan shug'ullanish ayniqsa mushkul masala. Bunday vaziyatda uyingizni yig'ishtirish eng alternativ variant. Bunda siz ortiqcha harakatsizlikdan chalg'aysiz. Bahrom, studiyamizga tashrif buyurganingizdan juda ham xursandmiz. Albatta, juda. Sizni bugun juda ham ko'p eshitishni xohlaymiz. Kelganingizdan beri hali bir og'iz gapirmadingiz. Bahrommi? Chunki Bahromga navbat bermayapsiz biz. Yo'q. Bahrom o'zi kam gap yigit. Yo'q, lekin Bahrom bir gaplashaylik. Necha marta intervyu olgan bo'lsam, hech ham kam gapmaslar. Juda ham zo'r fikrlarini bildiradigan, o'sha bekorga yetmadim, juda ham sevimli san'atkorlarimdan biri. Xush kelibsiz studiyamizga. Sizni har bitta qo'shig'ingiz hit darajasiga ko'tarilyapti. Har bitta qo'shig'ingiz qaysi bir yana o'sha ijtimoiy tarmoqlarda ko'ramizki, qizlar o'sha ko'p bo'lib sizga yuborishadi, o'sha o'zligi ijro etib, siz ularni keyin yana o'sha taqdim etasiz, ko'rsatasiz, to'g'rimi? O'sha roliklarni. Albatta, endi avvalambor o'sha ma'murlikda ijod mahsul chiqargandan keyin ustozimiz o'rgatgan, bitta eshituvchim bo'lsa ham xursand bo'lgin deydi. Endi biz o'shanga xursand bo'lamiz. Biz chiqargan o'sha ustozimiz deganda kimni nazarda tutyapsiz? Ustozim O'zbekiston va Qoraqalpog'iston, Turkmaniston xalq artisti Ozodbek Ahmadovich. Albatta, shogirdlaridanlar-ku. Siz nimaga asoslanib tanlov qilasiz? Bo'ladi, kimdir aytadi, yo'q, aqliga tayanib tanlov qilishiga, kimdir aytadi, qalbga tayanib tanlov qilish kerak. Sizda ko'proq nima g'olib bo'ladi, aqlmi yoki qalbmi? Endi albatta, ko'p ijodkorda shu bir ichki intuitsiya deydi, bir nima deydi, yuragiga quloq solamiz. Men bitta qo'shiq tayyorlasam, hammaga eshittirib chiqaman, keyin bir bilganimdan qolmaymanda. O'zim yuragim o'shanga nima deydi, qoniqsa, keyin uni taqdim qilaman. Endi iloji boricha shu yaxshi qo'shiq xalqqa, o'sha eshituvchiga nimadir oziqa bera olsa, shu maqsad. Oziqa olyapmiz. Men bir narsaga ko'p e'tibor beramanda. Pari deganini o'zida qanaqa oziqa, qanaqa kayfiyat yoki bir boshqa. Bilasizmi, men Ozodbek akamni shogirdlarini men bir tarafiga qo'yib qolaman va shogirdlardan
ham şu tarafını soramoqchiydim ki va ular ham shu tarafiga ahamiyat berishsa deyman deb olmasa ekan. Mana misol uchun aytaylik, Ozodbek Nazarbekov Muhriddin Xoliqovni shogirdlari. To'g'rimi? Lekin qo'shiqlarida, ijrolarida haligi xuddi Muhriddin Xoliqov bo'lib ijro qilmaydi hech qachon. Ustozini singari bir xil bo'lishga harakat qilmaganlar yoki ijro ashuralari tubdan yo'nalishlari tubdan ajraladi Muhriddin Xoliqovdan. Endi Ozodbek Nazarbekovning shogirdlarini olib qarasangiz, masalan, Alisher Fayz umuman Ozod akamga o'xshamaydi yo'nalishi. Bahrom Nazarov o'xshamaydi. Aziz Bekmurod hammasi o'ziga xos, shogirdlari juda ham ko'p. U nimada yoki qaysi gap aytiladiki sizlarga bir-biriga o'xshamasligi uchun yoki aytishadimi misol uchun baribir originali qiziq. Ertaga bir kishi chiqsa-da g'it bo'lmasa Alloh bergani bu o'zi bo'lib qo'shiq aytsa bir xil aytaylik. Ko'rinishi ham, sochlari ham har tomonlama bir. U qiziq emas-da, unga bo'lmasa Alloh bergani originali qiziq, o'zi qiziq. Shogird tarbiyalashda qaysi jihatiga e'tibor berish kerak ekan deyman-da shu tomonlama. To'g'ri, endi bilasizmi, bu o'zi aslida taqliddan boshlanadi o'zi. Mana yosh bola ham yurishi o'sha sekin taqlid qilib boshlaydi. Bu san'atda ham xuddi shunaqa. Biz ham vaqtida kimgadir taqlid qilganmiz. Buyuk ustozlarni eshitib, o'rganganmiz, o'shalarga o'xshab aytishga harakat qilganmiz. Lekin shunaqa vaqt keldiki, tushundikki, yo'q. Bu ustoz o'zini yo'nalishi bor, o'zini hayotiy yo'li bor. O'tib ketdi bu ustoz. Ishini qildi, ijodini qildi. Har bir ijodkor o'zini yo'nalishi liniyasi bo'lishi kerak va o'zini bir fikr bo'lishi kerak. Qo'shiq aytganda ham, bilmayman, bir o'zini tutganda ham, sahnada tutishida ham yoki gapirganda ham, manerasida ham hech kimga o'xshamagan qiziqarli bir jihati bo'lishi kerak. Shundagina bu xalqqa qiziq bo'ladi deb o'ylayman. O'zini dastxati, o'zini imzosi. Albatta, endi taqlid bilasiz, taqlid bari soyaga o'xshagan bir narsa. Lekin hamma shundan o'tadi. O'tadi, albatta o'tadi. U xolaydimi, xolamaydimi, baribir ustozlardan o'rganadi. O'shalarga o'xshamoqchi bo'ladi, to'g'rimi Bahrom? Albatta. Shuning uchun mana juda to'g'ri, chiroyli bo'ldi. Bahrom, nima deysiz? Rahmat bo'lmasa kerak. Aka, fikr tugadimi yoki men bo'lib qo'ydimmi aka? Yo, fikr juda ham ko'p. Sizlar gapiraveringlar, kerak bo'lsa qo'shib ketaveramiz. Yo, endi masalan, sizlardagi bo'lmasa Alloh bergan bilan Bahrom Nazarov har doim birga bo'lib qolishi bizning studiyamizda uchrashi kamdan-kam bo'lgan holat. Shundan foydalanishimiz kerak. Biz bugun shuning uchun albatta bulbul bilan birga o'tirganda bir bulbulning ovozini eshitish kerak-da, bir chiroyli bir aytishuvla bo'lsa. Nima durib bo'lsa kerak. Aka, o'rtoqlar, bunday qilamiz. Aka, improvizatsiya. Ko'ngil tusagan, xohlagan ashulamizni aytishimiz mumkin. Biz xohlasak o'zimiz repertuarimizdan, xohlasak boshqa odamlarning repertuaridan ham ijro qilishimiz mumkin. Xohlagan Muhriddin Xoliqovdan, xohlasak Ozodbek Nazarbek, xohlasak o'zingiz repertuaringizdan, mana repertuar, bo'lmasa ham repertuardan, Botir Zokirovdan, Michael Jacksondan, Black Eyed Peas'dan xohlaganimizni aytishimiz mumkin. Hit qo'shiqlaringizni aytishimiz mumkin. Biz raqsga chiqib turaveramiz, bizni qo'llab-quvvatlab turamiz. Albatta. Bo'ldi, o'lmasa ham shunisini aytamiz. O'lmasa ham. Ketdik. Har bahor yo'lingda intizor kutaman ahliga vafodor yurakda asragan gapim bor kutaman kelmasang dunyodan yolg'iz o'taman kutaman kelmasang yolg'iz o'taman. Gap bo'lishi mumkin emas mana. Mana Parizod. Ana endi Parizodni men aytaman qanaqa. Bu Parizod ustozlarimiz ilhomlanib qo'shiq qilgan. Mana masalan, ko'p ustozlarni misol qilaman. Proyur ishlarini, musiqalarini qaysidir millatnikidan ilhomlanib, lekin o'zbekcha qilib aytgan. Biz Parizodni o'sha davr talabiga moslab turib, xuddi o'sha ohangga o'xshatibroq aytishga harakat qilganmiz. O'sha Yevropanikiga. Ketdikmi? Uni ham aytib qo'yamanda, anaqasi. Yo'q, yo'q, gap yo'q. Haydin seni ko'rib qoldim Parizod.
bir kırışta sevip kaldım Pariz'a. Endi seni men kayırdan izleyin. İzlerini izlep kaldım Pariz'a. Kökdagi. Endi bunaqasi bo'lsa-chi? Oymisan. Ko'nglimdagi. Qashda qamida aka? Daday daday darmiz. Zo'rda. O'lmasa aka. Aka, umringiz uzoq bo'lsin aka. To'g'risini aytaman, men rahmat. Bunaqa insonlarga jon fido qilsang arziydi. Chunki ashulalarni, nolalarni xudo yuqtirgan iste'dodni to'g'ri foydalangan insonga faqat olqish qilasan-da, faqat rohatlanasan, mazza qilasan-da, aka. Suhbat uchun rahmat, lekin zo'r bo'ldi. Bahromjon, zerikmayapsiz deb o'ylayman sizga. Quvnoq qo'shiqlardan bo'lsa-chi hozir ertalab. Shu qo'shiqdan Bahrom Nazar. Keyin hamma alohida-alohida o'zini qo'shig'ini aytsa. Qisqa-qisqa. Yaxshi. Bahrom Nazardan nimadan? Qiz bola kelur soy bo'lib. Soydagi to'lin oy bo'lib. Qiz bola kelur soy bo'lib. Soydagi to'lin oy bo'lib. Qoshiga qarang qoshiga tortilgan tarang oy bo'lib. Qoshiga qarang qoshiga tortilgan tarang oy bo'lib. Qiz bola yo, qiz bola yo, qiz bola hay hay qiz bola yo. Sen borsan bor qiz bola yo. Qiz bola yo, qiz bola yo, qiz bola hay hay qiz bola yo. Sen borsan bor siz bola yo. Bo'lmasa aka qaysini aytamiz endi? Sho'xidan. Ketdik to'xtamasdan. Sразу, qani tez fikrlash kerak edi bitta. Qani temp bo'lish kerak. Chanon bo'laman deb hammani kuydirasanmi? Kuygan bu faqir larni yana yondirasan men. Tamam şu kim yüzülge de var. Yana şunda türesen mi? Yaş başın bilen her yerde ağız yüresen mi? Elir kal köşesinden ötmeyenim ki vay. Gap bo'lishi mumkin emas. Ashulalar zo'r bo'lyapti. Xuddi Bahrobay deydi-yu haligi. G'azalxonlikda. Albatta. Ikki misradan bo'lsa ham. Endi qizlarimizdan qani nimani aytamiz qizlar? Samandar aka, to'g'risi men savol berasizlar. Savol bering. Boydan beri jim o'tirdim, o'ynadim. Endi men savol bering. Bering savol. Har bitta insonni o'zini baxt nimaligini faqat o'zi biladi. Sizlar uchun Bahrom aka, o'lmasa aka, bittadan javob bersanglar, baxt sizlar uchun nima? Chunki har bir inson uchun baxt har xil bo'ladi. Kimgadir sahnada qo'shiq aytish, kimgadir bolalarni quchoqlab o'tirish. Endi har bir inson har xil vaziyatda baxtli bo'ladi. Qanday vaziyatda baxt tuyasizmi? Ha, shunday demoqchiman. Men baxtni shunaqa tasavvur qilaman, his qilamanki, inson agar o'zini baxtliman deb his qilsa, har zamonda, har nafasda, har nigohda o'zini his qila olsa, u har doim baxtli bo'ladi. Chunki sen deydi shu kuningda, agar shu daqiqangda, shu kuningda baxtli bo'lishni bilsang, shunga erisha olsang, shunga o'zingni moslay olsang, baxtli bo'lishga o'zingni o'zing. Shunaqa narsada bu odamni psixologiyasida bu narsa.
yaratsan bir umur baxtli bo'lasan. Agar shu daqiqadan o'zingni baxtli his qila olmasang, ertaga sen baxtli bo'lamaysan dedi. Chunki bizga yuqoridan berilgan har bir bizni yurib turishimiz, bizni sog'ligimiz, bizni to'rtmuchalimizni butunligi bizga Allohni bergan qanaqadir ne'matlari ko'p juda sanoqsiz ne'mat berilgan bizga. Shu narsalarni bir his qilib o'zimizda minnatdorlik hissi, minnatdorlik, shukronalikni agar biz o'zimizda his qila olsak, sabr bilan shukr degan. Sabr bilan shukr. Bu islomda bu. Sabr bilan shukrni his qilgan odam hamisha baxtli bo'ladi. Tamam, boshiga men boshqa narsani tushunmayman. Rahmat aka. Xo'p, yaxshi, hisob qolaman. Rahmat, sizni kutdingiz. Men ustoz aytdilar, o'sha. Endi baxt ko'p, o'zingiz endi aslida inson baxtni o'ziga o'zi yasab yurish kerak aslida o'zi. Masalan, nima deydi? Shu ko'zingizni ko'rib turgani aytdilar ustoz, sog'lomligingiz mana nafas olib turganingiz. Ha, koronavirus bo'lsa yurimiz mana. Virus yo'q. Mustaqil harakat. Farzandlar borligi yurtimiz tinch, hamma yo'q baxtga to'layapti. O'zi aslida aytishadi-yu, baxt bu tuyg'u emas, baxt bu qalb holati deb aytishadi. Demak, sizda ham shukronalik hissi, shundaymi? Baxt degan. Albatta, shukr qilsangiz bo'ldi, hammasi negizi shu deb aytaman. Baxtning cho'qqisini men yaqinda his qildim. Ha. Alloh menga ne'mat berdi. Qiz nevara berdi menga. Nabiralik bo'ldingizmi? Bo'lmadi. Bobomisiz? Oyshaxon. Oyshaxon, Oysha onamiz, qizimiz 11 oylikka qarab yurishni o'rganyaptilar, ko'rsating, masalan. Hozir Rustam o'g'lingiz farzandli bo'ldimi? Rustam. Farzandli bo'ldilarmi deb o'yladingiz? Yo'q, farzandli. Tabriklaymiz o'g'lingiz akamizni. Men cho'qqisini his qildim demoqchiman. Hali bunaqa ne'matlarni qanchasini beradi Alloh. Ana baxt. Aka, danagidan mag'izi shirin degan narsani endi his qilganimiz kerak, ha? Albatta, umr bilan bersin ilohim farzandlarimizni. Albatta. Chiroyli niyatimiz ko'p, biz o'zbek xalqini. Bahrom, nechta farzandingiz bor? 2 ta. O'g'il qiz? Shu o'g'il qiz. O'g'il qiz. Komplek. Farzandlarning ismi nima? Ozodbek, o'g'lim oti, qizim oti Zehina. Zehina? Zehina. Ozodbek deb qo'ygan ekanlar. Qarang. Ozod degan qo'ygan ismlarini. Zehina eshitmagan ekanman. Zehinli, farosatli bo'lsin. Zehindan olingan-da, arabiy. Zehin. Arabiy bo'lsa kerak. Mana aziz seri tomoshabin do'stlar, juda ham chiroyli, go'zal suhbatlar bo'lyapti. Yaxshi bir qarayman, mana texnik mamlaqa u jonlanib ketdi, jonlanib ketyapti texnikalar. Bilasizmi nima deyapti? Men tarjima qila olmayman shunaqa u. Qani, ovqat tayyor bo'ldi deyapti. Mana shu u degan ovqat tayyor bo'ldi. Bizni chortoqda shunaqa deyishadi Namanganda. Sovib ketmaydi ovqat, kelinglar ovqat yeyilik. Bo'lmasa kerak, Bahromjon, kelinglar sabzavotli pasta. Oshxonamizga taklif qilaman, rahmat. Azizjondan. Vau! Demak, bu spagetti. Bu spagetti. Tushuntirishingiz bo'yicha, to'g'rimi? Bu farfalle deyiladi o'zi. Farfalle. Ha, shunaqa farfalle. Janoblar, men sizlarni farfalle taomiga taklif qilaman. Qani, yeb ko'ringlar. Bismillahir rahmanir rahim. Bo'lmasa kerak, bittadan tatib ko'ramiz. Qani. Vegetarian pastasini tayyorlash uchun kerakli masalliqlar: makaron, 2 dona pomidor, 2 dona bulg'or qalampiri, 2 dona baqlajon, 1 dona kabochka, tabga ko'ra tuz va suv kerak bo'ladi. Man degani demak xamir degani ekan. Shu qiziq ekan. Lekin bizda bu qiziq. Bu qiziq. Sahifa. Bu qiziq. Bo'lmasa-ki, qalay Azizjonning san'atiga qanday baho berasiz? Juda ham bir yengil bir taom bo'pti. Menga shunaqa tuyuldi. O'zi shunaqa bo'lishi kerak edi, yengil. Juda yengil, ha. Odamga malol kelmaydigan, qiynamaydigan ortiqcha. Masa qilib yeydigan taom edi. Qilib yeydigan. Mana urug'i qayerda? Xo'sh, sizning nazaringizda qanday? Zo'r. Chaynamasangiz ham bo'ladi. Gap yo'q. Bahrom, menimcha kamroq taom yeyishga harakat qilyapti, chunki ashulayotgan paytda qorin sal ochroq bo'lsa. Yaxshi chiqadi o'sha. O'zida ko'p ulaqa yoyman. Karantinda ham kamroq yeyapsizmi? Bo'ylaymiz. Kamroq yeyapsizmi? Chunki ortiqcha harakat yo'q. Faqat shu sal kamroq yeb qaddi qomatni saqlab, bizning jamoamiz ichida eng ko'p yaxshi ko'radigan bu siz. O'zingizni hattoki efirlaringizda ham ko'p qo'shiqlarni qo'yasiz. Bilasiz, qarang. Bahrom, ko'rdingizmi? Mana biladi, sezishadi. Keling, ko'rsatuvimizni yakuniga yaqin qolganda Bahromjonning ijrolarida bitta siz qaysi qo'shiqlarni xohlaysiz? Shu bitta taronani ijro etasiz. Hamma qo'shiqlari zo'r. Shuhrog'idan. Mana oxirgisi bu qora bulut. Oxirgilaridan biri deymiz. O'zi aslida har bitta qo'shiqlaringiz juda yaxshi. Hozir ayniqsa shu kunlarda qora bulut ham ko'payib ketdi. Bir-biridan. Bitta narsa ham bor-ku.
atrofda qanday havo bo'lishidan qat'i nazar qalbingizda quyosh charaqlasa, mana shu yerda qalbida quyosh charaqlaydigan insonlar. Albatta, albatta. Shuning uchun demak, badiiy sahnamizda sevimli kun sahnasida Bahrom Nazarov o'zlarining navbatdagi go'zal taronalari qo'shiqlari bilan. Marhamat. Ey bulut qora bulut, yuraging qora bulut, yulduzim didoriga topib ber chora bulut. Ey bulut qora bulut, yuraging qora bulut, yulduzim didoriga topib ber chora bulut. Topgin bir chora bulut. Let's go.